Yomon ham yiqildim a. Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilarim, va nihoyat man orzu qilgan uyimga erishdim. Remontlarimiz bitgan, mebellarimiz bitgan, lekin men to'liq ko'chib o'tishim uchun ishonarli уборка xizmati kerak bo'ldi. Instagramdagi уборка xizmatlari ichidan uyimni Toshkent Уборка Cleaning Service'ga ishonib topshirdim. Judayam toza, ozoda yuvilgan. Uyimni Toshkent Уборка Cleaning Service'ga ishonib topshirib adashmadim. Albatta, o'zimga ravo ko'rganni, o'zimga ilinganni sizlarga ham ilinaman, ravo ko'raman. Tavsiya mendan, tanlov sizdan. Tanlovda adashmang. Bu reklama emas, faqatgina tavsiya.